Barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan men Artyom Gaming kanali do'stlar. Bugun biz yana singlim bilan video olishga qaytdik. Yana bugun singlim bilan ikki kishilik o'yinlar, ya'ni har xil ikki kishilik o'yinni o'ynaymiz. Qani bo'lsam singlim salomlashib qo'y. Salom avvalo hammaga. Akam bilan o'ynayotganimdan juda ham xursandman. Kanalga like bosib obuna bo'linglar. O'yinni boshladik. Men bir ekanman. Sen? Oh, akalar. Yutqazdim, yaxshi. Qarab, o'yin boshlandi, sen galing. Chik. Bismillah. Ketdi. Tavakkal boshqa. Yaxshi, bir-bir. Yana endi men Bismillahirrohmanirrohim. Davay. Mana. Uni yutqazasan demoqchi edim. Yaxshi. Menmi yana 2-1. 3 qilsak o'yin tugaydi, birinchi o'yin. Hozircha men yutyapman. Comeback kutamiz endi singlimni. Oy, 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 comeback nima bu? Yo'q, men o'zi ping-pong o'ynaymizmi? O'yinga. Tennis? Yo'q. Nima o'ynaymiz? Shu o'yinni men. Qo'y, tushunmading sen, boshqa o'yin o'ynaymiz. Tushundim. Boshqa o'yin o'ynaymiz. Video emas. Video yoniq emas, asalcham. Haya. Mana ping-pong o'ynaymiz. O'ynash bilasan? Na, kelganda bitta bosamiz, mana. Mana bosadi. Mana. Unaqa qilmay. Vuy. Ma, kirdi 1-0, yaxshi. Ko'rasizmi akalar, har doim Artyom Gaming legendani. 2-0. Artyom Gaming legenda man. Ko'rasan men qaytarmasam o'zi ketdi. Bosmay unaqa. Yo'q. Kirgiz tashladim. Mayli akalar. Cho'ta hozircha singlim ham. Singlim hozircha kanallari yo'q. Avtogol. Meni qilib ketdi. Men o'zim kanalim yo'q. To'g'ri. Sen kanaling yo'q holatda, chunki sen o'ynash bilmaysan men bilan o'ynagan. 5-1. 5-1. Bos, men yutdim. Endi nima o'ynaymiz? O'ynaylik. Mayli. Qara, men urayotganimda sen qo'lingni olib qochishing kerak, tushundingmi? Bitta bossang olib qochadi. Mana men olib qochaman. Vau, chuk. Voycha. Vau, qochamading. Yutdim. 5-4 yutdim. Nima bu? Yana yutdim. Olib qochsa ham tegmasa menga bal qo'shilar ekan. Ha, tushundim. Nima bu? Nima o'ynaymiz? Daraxt chopamiz. Qanaqa o'yin bu? Bog'bon bo'lamiz. Bilmayman. Ha. Day. Hozir to'xta. Yemaymiz. Video ketayotgan. Ha, tushundim. Bu tarafga o'tish kerak ekan. Tushundingmi? Ha. Voy! Bu tarafga. Uy. 14 menda. O'lib qoldim. Voy, bu yoqqa o't. Voy, akalar. Men yetaman. Bu tugaydimi? Ay, chiqib ketaman hozir men bu o'yindan. Akalar, bu o'yinni o'ynasalaringiz, iltimos, asablaringiz buzilmasin. Ma. 46. Voh, massa. Voy. Akalar, har doim Artyom Gaming deganda ko'ryapsan. Bitta 74 100 mi deyman, ha, akalar? Marra. Bechora o'lib yotibdi. Men singlim 100 ekan, men yutdim. Bittaman, men yutqazyapman. Qaysi o'yin endi yo, bacham? Xuddi menga sen omadsizsan deyotgandek. Men omadsizman. Oh. Endi jang ketyapti. Menmi? Mayli. Bosim. Deymi? Voy, dirrang bo'ldi akalar. Mana shu kimdir yutmaguncha o'ynayveramiz. Akang siyla. Akang siyla akalar, ko'rasizlarmi akang siyla. Boshimga Nima o'ynaymiz tezlash? Keyin boshqacha o'yinlar. Qidirikchi nima o'yin bor? Birga bir qo'shsak nechi? Давай. 5. Давай. Qochib tur, birga bir qo'shsak 5. Texnologiya. I am technology. Ping-pong o'ynaylik. O'ynamadik-ku. O'ynaymiz. Mayli. Bilasan o'ynash, bitta boshqaradi. Sanashaman ekan. Bitta boshqaradi. Qaytib bir qilib qo'ydi. Bitta boshqaradi, tushundingmi? Yaxshilab boshqar. Akalar ko'rasizlar. Artyom legenda. Artyom! Singilchi legenda deb ketdinglar. Kommentariyaga o'tib Artyom legenda. Sizni ham qiz bola podpischikalaringiz bormi? Bilmayman. Obunachilarim turibdi. Agar qiz obunachilar bor bo'lsa, X qoldirib ketinglar. O'g'il obunachilarim bo'lsa 0 qoldirib ketinglar kommentariyaga o'tib. 0 X 0. 2 4 yaxshi. Oy, 5 2 7. Men o'z hayotda ham buni yaxshi o'ynayman. Oh, zo'rsan. Menimcha 10 gacha o'ynaladi. Yo'q, 10 gacha chiqib ketyapti-ku bu tarafdan. Yo'q, 7 gacha. Qizlar beriniz belgisini qoldirib ketinglar. Menga 0 ni qoldirib ketinglar shunchalik. Qizlar shunchalik kuchliki. Qanaqa o'yin ekan? Qanaqa o'yin? To'xtash. Ha, muzlar yo'q bo'ladi keyin bular. Ha, ko'ryapsan, sinadi. Tushundingmi? Ha, bu biz hozir paydo bo'lamiz, qochamiz ekan. Yugur, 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 yugur. Qoch, pingvin bo'lmay. Men seni muzlatib ketishim kerak. Muzlatishmikan? Muzlasa sinadi keyin muzlar. Hamma joy muz. Voy! Tushib ketdimmi? Yutdim, yutdim. Yaxshi. Xo'p, keyingi nima ham bor? Uy, sinayapti. Voy! Voy, voy, men tushib ketdim. O'ynashimni qaranglar mani. Uy, chekidan yurmaslik kerak ekan, xatarli ekan. Nechitada bular sinadi? Ikkinchisida sinadi. Yo'q, ikkita emas. Ikkita sinadi, men tushib ketaman. Uy, akalar. Jangovar jang ketyapti. Nima tushaman hozir? Labirintga o'xshab. Mani orqam prosta sinib ketyapti. Voy, men o'ldim. Ay! Men hamma taraf sinib ketdi, akalar. Mayli, mayli, mayli. Shu qizchaga fora berak. Men qizcha emasman. Men yaqinda YouTube kanal ochishim mumkin. Chunki yana o'yna. O'z akalar, men o'yinni yutqazib qo'ydim, yoqmadi. Qaysi o'yinni o'ynaymiz? Qaytadan. Xo'p. Matematikani ham sinab qo'yish kerak. Yashiring, yoqmaymiz. Va, misollar. Ha, davay, kim ko'p yecharki? Yi. Chik. 4 6 6. Yi! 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 Voy! 9 13. O, matematika. Hamma X bosgan. Akalar, hammasi X bosgan.